Bu yerde içkiler. Oo, sütü kubi içki bana. Taksi şişen bu. Şöyle podadan çarça geldiler mi bu da? Yenge. Yağı bol iş gerek. Koy yağı koy göçü ki ağaç dikende. Çünkü yağı bulmazsa başka yalıgına karşı bulmaydı önce. Hurmatli yurttaşlar, Rossiya Federatsiyasining Sankt-Peterburg hamda Moskva shaharlaridan O'zbekistonga mana bunda yengil avtomobil taksilar xizmati qo'yilgan. Bundan tashqari Tojikistonning Xo'jand va Dushanbe shaharlariga qatnovlar ham mavjud. Operator Nigenoxon chegaraga kirdi-chiqdi xizmati ham mavjud. Quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Islom Jurayev. Siz YouTube'dagi YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun 18 avgust sanasi 2019 yil haftaning yakshanba kuni biz sizlar bilan Namangan viloyati, Namangan shahar tepadagi nima edi-ya, hozir joydoti Samarqand savxoz, Samarqand savxoz qo'y bozorini ko'rib chiqamiz. Marhamat do'stlar. Echkilardan ham hammasidan narxi bor. Neç pul boldu koçkarla? 15 yarımda neçte? 10'ta. Hayda. Kuraya dedi mi? Hayda engle. Koçkar. Hamas koçkar. 1 milyon 550 giden boptu 10'tası. Koçkar. Aaa çıkmaysa zirve verin. Hayda verin korkmayın. Yakşıyken. Bu yerde içkiler, ooo sütü kubi içki bana. Kança sütü birer eken, kança sütü birer şekilde zor eken. 3 litre? 1 süt kesle, 7 litre peç kurungesi 3 litre. Ooo, bolas kaysa? Ha, bu bolası mı? Ne mi o? Bolas. Ha? Oğul. Oğul? Ha, yaşayın oğul. Ali. Var mı sütü birer eken? Ne iş pılıklı yaptı boza? 2,5 milyonga bermayapsizlarmi? Enasi bilan. Ena bolan. O'zini ya 2,5 milyonga mana shunday mana sut ko'p echkini berishmayapti ekan. 3 litr sutiga garantiya deb qo'ysa. Bolasi bor ekan. Mana hali Zininskiy mana shunaqa, ha, shunaqa paroda rossiyskiy deyishyapti. Bu ham juda yaxshi sut berar ekan. Ayniqsa u nargisi. Hozir mana yaqinroq qilaylikda. Ancha suti bor echki ekan. Bunisi ham bor ekan, bunisi makkani yeyapti. Qancha, nechi bo'lib, bolasi nima? Bolasi taka. Bitta? Ha, bittadan. Ha, bittadan, ikkalasida ham taka ekan. 3 milliondan kam bor. Qancha bo'lyapti bozorimiz? 2 milliondan. 2,5 milliondan bermayapsizmi? 2,5 milyon bo'lyapti ekan-da, shunaqa echkilar. Alay qiladiganlar. Ha, bo'ldi, sizda doim echki bo'ladimi? Shunaqa sut ko'p. Nomeringiz necha? 596. Nechilik u? 90. 90li 596. 57. Manular 11 dan bo'pti. Bularichi? Bulari ham sherikmi, necha pul bo'ldi? Manolarni 1 million 100 dan olishibdi. Qo'chqorlarni. 1 million 100 dan. Echkilar ko'p chiqdi. Aylanib kelib qarayapman, echki bozoriga kelib qolaveryapman desam, echki o'zi ko'p chiqdi. Mana sut beradigandan manolar ham sut ancha bor ekan echkining yonida. Oyog'ini ko'tarib bir narsa ko'rsatishyapti, suti bor deb. Echkilar ko'p ekan. Nech pul bo'ldi? Qancha bo'pti? 4 million. Qunojin ekan bolasi 4 million. Qo'ylardan ko'raylikchi. 8 kishi ham bor. O'shalar podadan charchaganlarmi bular? Yangi. 2ta 3tadan tuqqanmi endi? Ama sal ozg'irroq shunaqa ekanda. Ko'p 3ta tuqqan. Ko'p 3ta tuqqan. Qolganlari mana yoshlari ham orasida bor ekanda buni, qo'zilari ham. Bitta endi bitta tuqqanlari. 1 million 100 dan berishmayapti. 11 dan 1 million 100 ming so'mdan berishmayapti. Endi hozir 2 tani ajratib berishyapti o'sha akaga. Mana sarif bilan o'sha. Ha, kattalar tanlashdi. Ha, kattalar, sovliqlarni mana. Endi mana edi maydilar ham bor-da. O, narg'ilar ham.
bilen 600 000 650 000 kichkina ozg'inlari. Mana bu ozg'inlari kichkinalari demak arzonroq ekan. 800 000 atrofidagi kattalarni 1 100 000 berishmayapti. Aylanib o'tib kattalarni ko'raylik. Mana kattaroq manolar savdo qilishyapti ekan-da. Ya'ni savdolar. Mana ular bu kichkinalar deyishgani ozg'inlari. 600 000 650 000 pul berishyapti mana shunday ozg'in savdolarimizga kichkinaroq bo'lganlarga. Alohida ajratib qo'yishdi-da. Bir kelsa olib qo'ying. Ama mana qarang dumba ham zo'r ekan. Men qo'shib kelmayman men bilan. 8.5 850 dan pul berishyapti qo'chqorlarga. Sotishmayapti. Mana narxnavoni qarang. Obirdagi to'rt gap do'stimga to'tta qo'ya beraman. O'shanda ja yaxshi olgan ekanda qo'ylardim. Aka siz bonusini mana ularni endi ko'rib turibman, shularni hozir narxini ko'rib turib yaxshi olingan ekan deyshar. 900 dan 11 qarang. 1 100 000 dan beraman deyshyapti mana. 900 dan to'g'ri kelmaydi deb aytishyapti, lekin mana shu qo'chqorchalar kichkina. Ha? Qo'chqor savolmi? Qo'chqor savol. Bitta qo'chqor savol. 600 ming bo'ldimi? 600 ming dan. Ha, 600 ming dan. Narxlar. Qarang. Yangi tug'ilgan kichkinasi 600 ming dan. Bitta qo'chqor bitta savol bo'libdi. 1 200 ming so'mga olishibdi. Ha, balla. Pulini berishdi 2 tana. Baraka qilib olib ketishdi. 600 dan bo'libdi. Arzon bo'libdi, Qoraqunduslar, arzon. Bizning toza hisori qo'ylar, jonivorlar. Jonivorlar hisorilar? Toza hisori qo'ylar. Endi o'zimiz yaxshi qo'ylardan desa ham bo'lar, lekin vohani qo'ylar ko'rinishidan, chunki yungular aytib turibdi-da. Ashayda havosi quyosh urganligi. Shu bo'ladi. Saris qancha bo'lyapti aka? Hisoblar 1300 kam bor deyapti. 1300 kam bor. 800 dan berib yuborasizmi hammasini? Yo'q. 800 dan qiyin. 4 tadan 960 dan qilibsiz. 4 tasini 960 dan bermayapsizlar. Bitta qo'chqor 950. Qo'chqor ekan onasi 9.5 qilishyapti ekan. Bitta qo'chqori bor ekan. Nechtadan tutgan bular? Bular bittadan, ikkitadan tutgan xolos. Hali podadan qolganlari emas, podadan qolib ketganlari emas. Podadan oldi qo'ylari yo'q. Oldi qo'ylari ekan. Endi qarangchi, bunaqa yiltir qo'y bormi bu yaqin o'rtada? Yo, yaqin o'rtada yo'q, u nariyoqlarda bor. Uchqorada. Ammo rost, bu bugungi bozorda bunaqa hali konkret zo'rlari chiqmadi sovuqlar. Qidirib ko'ramiz u hali. 960 dan bermayapmiz deyish, 4 tasini demak saralab tanlashgan 960 ming so'mdan berishmagan. Mana bitta yaxshi savoliq topdim. Mana shu mana sal semizroq chiroylar o'zimiz joydar savoliq ekan. Bunisi bo'g'azmi deyman? Bo'g'oz emasmi? Yo'q. Nech pul qildi mana savoliqda, aka? Qancha pul berdi? 11 dan 1 100 000ga bermayapsiz ikkalasini. 11 dan 2 200 000. Ha, mana ikkita qorani. Mana ham savolmidi? Hamma savol. Sal balandroq semizroq ekan mana savol. Nech pul bo'ldi bular, akalar? 4.5. Uchalasi 4.5 million bo'libdi-da. Kalta semizdan ekan-a bu. Sizningiz, va alaykum assalom aka. Qancha kiryapti bu? Hozirgi 16.5 bo'lyapti, ertalab balandroq bo'ladi. Qancha bo'ladi ertalab? 17 bo'ladi. 17 10 kam. 17 ga bo'lganda berib yubordim deng. Toppa to'g'riga. 17 ga berib yuboraman deyshat, hozir 16 qilyapti endi bozor. Lekin kaltaligi bor ekan qo'ydi. Semiz yaxshi ekan kalta. Ha bo'ldi mana. Kimga salom? Hammaga salom. Ha, hammaga salom. Ha, YouTube'da ko'rib turganlarga hammaga salom. Semiz ekan-da. Mana naqa qo'chqorlarni mana ko'kullarda topib bo'lmayapti turdi.
qurbonlikni 3-chi kunlariga ham rosa odamlar oldida novoslar ham kam bo'ldi. Mana bu konkret semizgana yaxshigan, dumbasi ham to'la ekan-da. Bolaga qo'yish so'rayapti. Sovliqqa qo'shganimi? Qo'shgan so'rayapti-ga mash qo'chqar, zo'r ekan. De, bunday qilingchi ko'raylikchi kallasi bilan, do'st. Ha, shunday qilingda. Tikaganda formasi ham. Ichish qanaqa ekan yoshi? Ikkita. Ikki tish bo'lsa 2 yil bo'ladimi? 2 yillik qo'chqarmi? 2 yillik qo'chqar ekan. Ha, bo'ldi. Kulib turibdi. Qancha qildi dedingiz? 26. 2 million 600 ga bermadingiz. 2 million 600 ga 2 million 600 ga buni berishmayapti. Monosi 2.5 ga kiribdi. Kaltaroq bo'yi balandroq olganmiz. Bu go'shki. Ya, baba onunga yetmas ekan. Buni savolga qo'yishga urib qolyapti. Buni urib qolyapti. So'ygani u oldi, buni uribga qo'shgani olishyapti ekan. Monosi. Hech qo'yib urma, qo'yib. Mana ham yaxshi ekan-a. Kichikroq bo'lgani bilan mana ham semiz yaxshi ekan. Buni qancha qilyapti? 22.5. 2 million 250. Qilishibdi. Qassob so'rayapti. O'z sezib qo'ydim-da. Ha, chiqadi. Qoplamadim, qassobga berasiz endi-a? Qassobga yemaydi-ku. Ha, yemas ekan. Mana dumbalari ham konkret zo'r qo'chqorlarimiz qarang. Mana uni. Yo'q, konkret ekan ularni. Bizga o'zbekchilikka mana shunaqa dumbas katta-katta qo'chqor bo'lish kerak-da. Ziyaligi dumli qo'ylar bo'lmaydi. Yog'i bo'lish kerak. Qo'y yog'i qo'y go'shiga osh deganda bizga yog'i bo'lmasa boshqa haliga naqasi bo'lmaydi inchi. Mash qo'chqorlarni mana 2 tasi 2.5 dan bo'ldimi? Ha? Ono bilan onota. 53.5 ga bermading jupini. Mana kichikroq bilan bunisini. Bedani yaxshi-da? Mana semiz ekan-a. Bu alaga. Ha, bu ham yaxshi ekan. Ha, bu hamma narsaga bo'ladi, to'yga ham. Ha, endi puli ham o'zi yaxshi bo'ldi-da. Nima bermading, bervermaysanmi? Ona odamlar yalintiravermasdan. Sonrasida berib-berib. Mana ya bunisi sa qiziqmadi, buni dumbasi ham kichkina ekan. Men monani qiziqaylikcha buni qancha? 28 qilyapti. 2 million 800 kam bor. Qilyapti. Yo, kami bor. 2 million 800 ga bermayapsanmi? Yo, 2 million 800 kam bormi? Mana shunaqa-da. Qimmat-da. 24 ga berasan. Amma havasga bir vaqt ko'raman. Yo, adashmadim, to'g'ri aytdim. O'z qo'zarmas. 2 million 800 ga berishmayapti-kan monosini. Chiroylisi. Ha, bo'ldi. Qo'chqorlar. Bular ne yoshi qanaqa? 14-ta. 4-ta. 4-ta bo'lsa, 4 kurak bo'lsa necha yosh bo'ladi? Yiliga. 3 yillik qo'y. Taxminan 3 yillik qo'y ekan-da. 2-ta bo'lsa 2 yillik bo'ladimi? 1 yil. 2-ta bo'lsa 1.5 yil. 1.5 yil. Ha, 1.5 yil. 1 yil bir bitta kvartal o'tganda bir qishlagan mana shunaqa.